Ishonch magazinning Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazmda 5 yillik ochilishi munosabati bilan oltinlar ag'arangan ko'rsataman sizga. 1 million 50 ming so'm tushdi, xudo xolasa. 19, 20, 21 iyun kunlargacha kelasizlar. Shu yerdagi barcha maishiy texnikalari o'z narxida, xudo xolasa, 12 bo'lib oladigan imkoniyatini ochdilar. Bundan unumli foydalanib qolasizlar. Obunachilar сразу like bosib, chiroyli kommentariya, tanish bilishlar ham jo'nating shu videoni. Foydalansin xalqimiz, zo'r aksiya berdilar. Chilla issi keldi, xudo xolasa. Endi sizlarga nima kerak? Konditsioner kerak. Konditsioner ham bo'lsa arzon va o'zini narxida olaman yoki 12 oy bo'lib olaman degan yurtdoshlarimiz uchun oddiy eng zo'r Avalon brendi 6 million 874 ming so'm bo'lgan o'z narxini 572 ming so'mdan bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Undan tashqari tur-tur har turli konditsionerlarimiz ham bor. Kelaverasizlar, 3,5 million so'mdan boshlanadi 12lik konditsionerlarimiz. Issida muzlatgich, холодильник xarid qilaman deb yurgan yurtdoshlarimiz uchun katta холодильник lar ham o'z narxida 12 oy bo'lib olsangiz bo'ladi. Kattadan katta, yana katta холодильник lar, xudo xolasa, oddiy bir naladan bo'lsa 4 million 441 ming so'm, 370 ming so'mdan oyna to'laysiz. Undan tashqari mana bu bo'yimdan ham bilan холодильник lar bor. Hammasini narxi ustunda, o'z narxida xarid qilasiz. Undan tashqari avtomat kir mashinalar xarid qilaman, brend zo'ridan deganlar ham o'zining narxini 12 oy bo'lib tashlaydigan qilib tashladilar. Oddiy shu mashinalardan bo'lsangizlar, kir mashina avtomatlardan bo'lsangizlar 2 million 827 ming so'm, qarang, 235 ming so'mdan qarz, qarz, qarz to'lab xarid qilsangiz bo'ladi. Har turli brendda bor, brendlar Beko bor, 3 million 800 ming so'm. Kelinglar, 50 qala ishonchda bo'ladi. Undan tashqari gaz plitalar xohlagan turingizda, xohlagan modelda bor. Ayollarimiz uchun marhamat, oddiy bir dana 1 million 999 ming so'mlik bo'lgan gaz plitamiz oyina to'layjak pulingiz 12 oyga bo'lganimizda 166 ming so'mdan to'laysiz. Keyingi oydan boshlanadi. Gaz plita 3 yillik kafolatga ega, 6 ruchkali gaz plitamiz, xudo xolasa. Undan tashqari ham xohlagan brendingizda bor. Xudo xolasa, 50 qala ishonchda kutaman sizlarni. Chiroyli kommentariya, chiroyli layklar bilan videoga o'z fikringizni qoldirasizlar. Undan tashqari televizorlarimiz hammasini amal qiladi. Hamma shu yerda ko'rib turgan televizorlarimizning ham barchasi o'z narxida 12 oyga bo'lib to'lash imkoniyatlaringiz bor. Oddiy 3 million 572 ming so'mlik televizorimiz 297 ming so'mdan sizga har oyna to'lab xarid qilsangiz bo'ladi. Undan tashqari ham 65, 75 ketaveradi, katta katta televizorlarimiz bor. Brend telefonlar xarid qilaman, eng arzoni bo'lsin O'zbekiston territoriyasida degan yurtdoshlar uchun sizlarga eng arzoni ishonchda bo'ladi. Kelasizlar, 50 qala ishoncha. iPhone 17 Pro Max xarid qilaman deganlar uchun 18 million 949 ming so'm. Al Galaxy S26 Ultra xarid qilaman deganlar uchun 14 million 100 ming so'ma kelib eng arzon, bundan arzon topmaysizlar, kelib shuda. Undan tashqari barcha turdagi smartfonlar mavjud bu yerda. Endi 50 qala ishonchdan bitta pasport evazini shu yerdan 100 millionlik xarid qilsangiz bo'ladi. Shu yerda ko'rib turgan barcha mebellaringizni to'y qilaman deb bergan yurtdoshlarimiz uchun 12 oya bo'lib to'lash imkoniyatlari ham bor. Xudo xolasa, 50 qala ishonchga kelasizlar. Siz istagan, siz xohlagan maishiy texnikadan to mebelgacha 19, 20, 21 iyun kunlarigacha, xudo xolasa, o'z narxida bo'lib berish aksiya boshladi.